namangan shahar ma'muriy sudi raisi yigirma yettinchi dekabrda mahalliy tadbirkor foydasiga chiqargan hukmini oradan ikki oy o'tib o'zi qayta ko'rib chiqdi va o'zi bekor qildi dastlabki qarorga binoan shahar hokimligi mulozimi tadbirkorga yetkazgan moliyaviy zararni qoplashi davlatga esa jarima to'lashi lozim edi davlat mulozimi sudning yigirma beshinchi fevralda chiqargan ajrimiga binoan yigirma yettinchi dekabrdagi qarorda belgilangan jazolardan ozod qilingan tafsilotlar bilan sarvar usmon namangan shahar ma'muriy sudi raisi j husenovning biri ikkinchisini rad etuvchi qarorlari to'g'risida ozodlikka shu qarorlar figuranti namanganlik yigirma uch yashar tadbirkor saidullo ergashevning shikoyatini o'rganish jarayonida ma'lum bo'ldi tadbirkor sisaidullo ergashev ozodlikka shikoyat qilarekan tilga olingan sudning o'n to'qqizinchi yil yigirma yettinchi dekabrdagi qarori hanuz bajarilmayotgani ya'ni investitsiya bo'yicha davlat qo'mitasining namangan shahar hokimligi huzuridagi bo'limi bosh mutaxassisi luqmon tojiboyevdan yigirma besh million so'm undirib berilmayotganidan shikoyat qildi yigirma yettinchi dekabrdagi qarorda aytilishicha hokimlik mulozimi luqmon tojiboyev o'n sakkizinchi yilning o'n birinchi noyabrida shaharning sardoba bozorida savdo qilayotgan sadullo ergashevning tovari yigirma besh million so'mlik polietilenni musodara qilgan va chiqindixonaga olib borib yoqib yuborgan sudning yigirma yettinchi dekabrdagi qarorida luqmon tojiboyev o'n birinchi noyabr kuni sardoba bozoridagi harakatlarini hech bir hujjatsiz amalga oshirganini tadbirkorlarning faoliyatiga to'sqinlik qilganini tan olishini hozirda qilmishidan pushaymon ekanligini bildirgani qayd etilgan sudning qaroriga binoan luqmon tojiboyev eng kam ish haqining ikki barobari miqdorida davlatga jarima to'lashi hamda tadbirkor saidullo ergashev ko'rgan zararni qoplashi unga yigirma besh million so'm to'lashi lozim edi yigirma uch yashar tadbirkor ozodlikka shu qaror bajarilmayotganidan shikoyat qildi va biz majburiy ijro byurosining namangan shahar bo'limi bilan bog'landik bo'lim mulozimi bunday dedi bu ish bo'yicha ijro hujjati bizga yettinchi fevralda kelib tushgan tadbirkor ergashev saidullo xayrullo o'g'lining foydasiga ma'muriy huquqbuzar tojiboyev luqmon nomonovichdan yigirma besh million so'm moddiy zarar undirish to'g'risidagi ish biz ijro hujjati bo'yicha tegishli harakatlarni olib borganmiz qarzdorni ogohlantirganmiz yigirma sakkizinchi fevralda esa bizga sudning yangi ajrimi taqdim qilindi yangi ochilgan holat bo'yicha ish qayta ko'rib chiqilgani va yigirma yettinchi dekabrdagi sud qarori bekor qilingani to'g'risida ajrim qabul qilingan ekan shuning uchun qonunda belgilab qo'yilgan asoslarga binoan biz tojiboyev bo'yicha ijro ishini to'xtatganmiz mib vakilidan bu kutilmagan yangilikni eshitgach tadbirkor bilan yana bog'landik va u ozodlikka sudning yigirma beshinchi fevraldagi ajrimi foto nusxasini jo'natdi yigirma beshinchi fevraldagi ajrim matnida o'n sakkizinchi yilning o'n birinchi noyabrda shaharning sardoba bozorida sodir bo'lgan voqea yigirma yettinchi dekabrdagi qaror matnidagidan mutlaqo farqli talqin etilgan luqmon tojiboyevning yigirma yettinchi dekabrdagi qarorni yangi ochilgan holatlar bo'yicha qayta ko'rib chiqish to'g'risidagi arizasini ko'rib chiqqan sud endi barcha aybni tadbirkorga yuklagan ajrimda tadbirkorga qo'yilgan ayblardan biri uning tovari musodara qilinayotgan paytda tovar meniki deb aytmaganidadir saidulla ergashevdan o'n birinchi noyabr kungi voqeani bir boshdan aytib berishni so'radik tadbirkorning aytishicha o'sha kuni uning tovarini musodara qilish operatsiyasini shaxsan shahar hokimi boshqargan ergashev tovari musodara qilinishiga qarshilik qilavergach hokim ichki ishlar xodimlariga uni olborib qamab qo'yishni buyurgan buyruq ijro etilgan ergashev milisiyaxonada kamida ikki soat ushlab turilgan qo'yib yuborilgach bozorga qaytib kelgan va tovari olib ketilganini bilgan o'n birinchi noyabr kungi voqealarni saidulla ergashev sudyaga ham bugun ozodlikka aytib berganday aytib bergan o'n sakkizinchi yil yigirma yettinchi dekabrdagi qarorni ham uni rad etuvchi o'n to'qqizinchi yil yigirma beshinchi fevraldagi ajrimni ham bir kishi namangan shahar ma'muriy sudi raisi husenov qabul qilgan